Bugun sizlarga Choliq ishi filmining bosh qahramoni Feride, ya'ni Aydan Shener haqida ma'lumot bermoqchimiz. Aydan Shener, u 1963 yilda 1 mart kuni Turkiyaning Gaziantep'dagi kichik shaharchada tug'ilgan. Aydan 1981 yili Miss Turkiya tanlovi g'olib bo'ladi. Keyin u reklama modeli sifatida faoliyat yurita boshlaydi. Tez orada uni ilk roli bo'lmuş Choliq ishi filmiga bosh qahramon sifatida taklif etishdi. Aydan rozi bo'ldi va uni aynan shu filmdagi Feride obrazi butun dunyoga mashhur qildi. 1983 yilda Aydan Shenerga Turkiya futbol jamoasidagi Ayhan Akbina ismli yigit uylandi. Va ular qiz farzandli bo'lishdi. Ismini Ejdem qo'yishdi. Ammo turli kelishmovchiliklar, oiladagi janjallar tufayli 1991 yilda ikki juftlik ajrashishadi. Aydan Shener juda ko'plab film va seriallarda suratga tushgan va hozirga qadar tushmoqda. Uning so'nggi suratga tushgan filmi Qalbimdagi dengiz deb nomlanadi.